Test oxirgicha yetkazildi. Demak, bu motor, mana motorga ketgan. Bu ham motor, mana motorga ketgan. Ikkita motor bo'ldi endi отдельный. Demak, esda qoldiramiz. Bu shotkaniki, faqat bitta tomonga aylantiradi shotka. Bu oldin orqa qiladi. To есть panel, solnishni panel bo'ladi. Ustida mana robot yuradi, mana yuradi. Mana shu orqaga ketadi, konsolga uriladi, keyin oldinga keladi, yana konsolga urganda to'xtab qoladi. Bitta sikl bo'ladi. Вот. Bu shotka. To есть mana bu driver, o'sha driver. Mana bu yerda terildi endi ikkita most qilib. Driverdan chiqyapti 4 tasin motorni unaqa kontrol qiladigan ESP. Konsolga hozircha mana bu GNDdan chiqargan, mana buni qo'yganman. Mana bu ikkita pinni ko'ryapsiz. Mana bunisi GND kerak emas, mana bu ikkita pin. To есть bittasi oldingi konsol, bu orqa. Bunga tegizsam 3 sekund to'xtaydi. Mana bunisi orqaga aylanishni boshlaydi, kuzatamiz. Tak, bunga teginsam, mana bunga polni to'xtaydi. Polni to'xtagandan keyin o'chirib yoqish kerak bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Demak, hozir mana buni yoqyapman. Shotkani regirovka qilib boramiz skоростini. Mana bu shotkaniki o'zi tepaga qaranglar, off degan qizil bo'ladi, on bo'ladi. Tak, shotka aylandi. Shotka aylanyapti. Mana bu skorosti. Mana pastga qilsam asta bo'ladi. Shotka aylanyapti. Shotkani o'sha skorostini belgilab qo'ydik, bo'ldi. Shu skorostda yuradi faqat. Mana shu skorost bo'ladi. Teparoq qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bizlarga mana bu yetadi. Hozircha ovoz past chiqsin. Videoda chunki ovoz baland bo'lsa eshitilmaydi buncha. Tak, ketdi. Mana bu ikkinchi off tepadagi sikl bu. Skorost motori. Mana bu skorost motori bo'ladi. Palzanoqchasi. Ketdik, siklni bosaman. Sikl ketdi. Mana bu palzanoq 10 to'xtaganda pastida palzanoq, bu motor, yuradigan motor, orqa oldin yuradigan motorning skorosti. Mana. Ko'ryapsan, regirovka bo'lyapti. Motor. Endi sikl to'xtashi kerak, sikl. Buning uchun mana bunda ko'rinyaptimi? Buning uchun mana bu yerga men siklni bosaman, bittasini. Bossam qaranglar. To'xtaydi 3 sekund va orqaga keyin ketadi. To есть mana bu motor orqaga boshlaydi, ashotka yana o'zinikini o'sha tomonda krutib qilaveradi, aylantiraveradi. Siklni bosdim. 1 2 3. Tak. Mana bunaqa bo'lyapti. Tak, bu orqaga ketdi. Bu o'sha tomonda aylantiraveradi. Endi polностью o'chirish uchun yana konsolga borib uriladi. Mana konsolga hozir bosyapman. Konsolga borib uriladi. Bo'ldi, stop. Ikkinchi konsolga orqaga kelib urilsa stop bo'ladi. Bu bitta siklda ishlaydi, tamom. Toki mana bu on to'xtabdi-ku tepada. Toki ana shuni off qilib boshqatdan on qilmasa, ishlamaydi boshqa robot. Mana off qildim. Qora bo'ldi. Endi qaranglar, on qilaman. Buni направленияsiga qaranglar, o'zi bu tomonga aylanadi. Mana on. Endi konsolga kelib uriladi. Mana qaranglar. Konsolga kelib urildi.
orqaga ketdi. Shotga aylanaveryapti. Shuna yuraveradi toki kelib yana konsertga urilmasa. Ikkinchi konsert, orqadagi konsertga. Tak. İkinci konsertga urildi. Tekshiramiz tranzistorlarni. Absolutni yaxtak. Вообще qizmayapti. Absolutni yaxtak. Qizishi yo'q. Demak, proyekt tamom bo'ldi. Endi mana bunga 12 volt solnechniy paneldan zaryadini yasaymiz. Bunga qo'shamiz, buni teramiz, borib proyektga tergandan keyin yana proyektda qanday ishlayapti, agar imkoniyat bo'lsa ko'rsatamiz videoda. Keyingi videogacha davom etamiz.